Aka, yaxshimisiz? Kilogrammingizni to'g'ri topolsangiz, fargizdan gilam sovg'a qilamiz. Necha kilosiz? 65. Точно? Точно. Boshladik. 67. Ровно 72. 76 kilogram. Necha kilogramsiz? 56. 56. Birinchi g'olibimiz. 56 ровно topdilar. Mana sizga birinchi подарка lar. 72 chiqsam kerak. 75 chiqdilar. 68. 68 kilo. Qani chiqib ko'ringchi. 67 ham chiqishi mumkin. 73 kilo chiqdilar. 83 kilo. Qani chiqib ko'ringchi. 83 kilo ketdi. 82 5 gram, mayli 83 ga o'tadi. Beramiz aka. Fargiz gilamlar tomonidan. Salomat bo'ling. Sizchi, siz necha kilogramsiz? Kilogramingizni bilib yuring, mana shunday sovg'a yutib olishingiz mumkin.